İçimde sorulgen kop dertli gepler Yetimlik yağıge korulgen lepler Titreydi yanağım yugende yaşım Tizengiz bolmaydı koymakka başım Ey otam, ey onam yoktur sırdaşım İstedim, izledim tımay adalet Lek ama dinlemez hiç kimse sözüm Berkeme dolmagan dünyada uzun Ey otam, ey onam, mümlidir gözüm Balalar Yedemin azap tuydum Men sizni azoblar bilan ham suydum Esladim, yig'ladim kutgan onimda Sizlarning qoningiz oqar jonimda Ey otam, ey onam yo'qsiz yonimda Bahrimni ezadi o'tli malomat İstedim, izledim tımay adalet Lek ama dinlemez hiç kimse sözüm Berkeme dolmayan dünyada uzun Ey otam, ey onam, mümlidir kuzum Ishlashingizga xalaqit bermadimmi? Yo'q. Nima gap? Zarina ishlagan uy aniq bo'ldi. Tashqarida bitta bacha turibdi. U Amina bilan Zarinani tanir ekan. Yaxshi. Uni yaxshilab tekshiramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Siz mana shu uyda turasizmi? Ha, shu uyda turaman. Tinchlikmi? Men leytenant Ali Eldorovich bo'laman. Xo'sh, eshitaman. Nima gap? Zarina ismli qizni taniysizmi? Ha, u qizmi? Menda ishlab ketgan. Bilasizmi? U qizni jasadi topildi. Voy o'lmasam. Voy joy jannatda bo'lsin. Avariya bo'ptimi? Nima bo'pti? 2 haftacha oldin uni o'ldirib ketishgan. Voy. Yoshgina edingiz. Yana bir gap. Uni oxirgi marta qachon ko'rgandingiz? 1 haftacha bo'ldi. Qo'ng'iroq qilsam, javob bermadi. Boshqa ishlashni xohlamayotgan bo'lsa kerak deb majburlagim kelmadi. Yomon ish bo'pti-da qizginaga jabr bo'pti. Menga qarang. Uni qanaqadir muammosi bormidi? Yo'g'a. U juda ham og'ir, bosiq qiz edi. Uncha gapirmasdi. Yaxshi qiz edi. Rahmat. Mayli. Agar biror bir yangilik bo'lsa, menga qo'ng'iroq qilasiz. Sizga raqamimni qoldiraman. Necha raqamingiz? 97 302 022. Mayli. Xabaringizni kutamiz. Mayli. Yaxshi boringlar. Voy o'lmasam. Oy. Negina. Bu yerda faqat Zarinani o'zi ishlamagan. Xo'sh, yana boshqasi bor. Biz uni tekshirishimiz kerak. Tezda hammaga xabar ber. Voy, Ali, keyin yon atrofni tekshirish kerak. Opa. Nima gap uka? Agar haqiqatda hammasi yaxshi bo'lsa, voy tovba qil. Biz ketamiz. Vohima qilmang. Voy, nimaga meni uyimga beruxsat kirib tekshirasizlar?
Axir men sizlarga gapirdim-ku, bor haqiqatni aytdim. Bu nimasi? Opa, tashvishlanmang. Biz tezda tekshiramiz-da ketamiz. Tekshirib ketaman deganingiz nimasi? Voy, tovba qildim. Kechirasiz. Ana u janob kim bo'ladi? Janob deganingiz nimasi? U mening o'g'lim bo'ladi. O'g'lim deng. O'g'lingiz bilan birga yashaysizmi? Voy. O'g'lim undimda kelib turadi. Andijonda universitetda o'qiydi. Yaqinda keldi. Tushunarli. Nigina, yaxshilab uni tekshiramiz. Voy, to'xtanglar. Qanaqasiga? Opa, qarshilik qilmang. Sizlarda ruxsat bormi o'zi? Hoy, o'g'lim qaramaysanmi? Ha, biror narsa qilgin, turmasdan. Qo'ying tekshirsin. Hoy, birovning uyiga kelib, voy, g'alati ekansizlar-ku. Hoy, uka, to'xtang. Ha, to'xtang sen ham. Hoy. Voy. Tovba qildim. Hoy, to'xta, insofing bormi o'zi? Voy, meni ruxsatimsiz meni uyimda nima bor o'zi sizlarga? Voy, hammasi yaxshi. Eshityapsanmi? Ali, bu yerda qondoq izlari bor ekan. Qon? Qanaqasiga qondog'i bo'lishi mumkin emas axir. Bu Zarinani qoni bo'lishi mumkin emas. U 2 haftadan beri biz uyga kelmaydi. Opa, qon Zarinaniki yoki Zarinaniki emasligini aniqlaymiz mahkamada. Qiziroyli bo'lyapti. Shoshmanglar. Oy, hammasi joyida, xavotir olmang. Menga tushuntirsangiz. Aylimi? Men o'zim boraman. Kiyimni almashtirib olay. Shu ham bormadi. Bola canım, tushuntirib berasizlarmi nimalar bo'lyapti? Birovni bolasini, beayib farzandini. Agar aybi bo'lmasa, o'g'lingiz qaytib keladi. Tushunmovchilik bo'lyapti axir bu yerda. Opa, biz tashqarida kutib turamiz. O'g'lingiz tezda kiyimini alishtirsin-da, tashqariga chiqsin. Qochishni o'ylamasin. Voy to'pa. Voy, nima degan gap bu? Voy, sho'rim qursin. Voy, o'lmasam. Shukatjon bolam. Shukatjon. Voy yuragim. Voy. Assalomu alaykum. Shahboz. Ke bolam. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi keldingmi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Qorning ochmi, to'qmi, ovqatlanasanmi? Yo'q, yo'q, rahmat oyijon. Qorim to'q. Men sizni bir ko'rib ketay degandim. Hozir yarim soatdan keyin ikkinchi ishim boshlanadi. O'shanga ulgurishim kerak. Biram ozib ketganingni qaragin. Yo'q, rangini ham oqarib ketgan. O'zing unaqa qiynama, meni yonimga kel, ish bor-ku. Oyi, unchalik qiynalmayapman. Faqat ishlarim ko'p xolos. Kompaniyada ishlashimni o'zingiz xohlamagansiz. Kechiring. Bu taklifni qabul qila olmayman. Oyi, unaqa qaramay, menga iltimos. Inson har qanday vaziyatda hissiyotlarga quloq solish kerak ekan. Ayniqsa boshlig'imiz Alining hissiyotlari aldamaydi. Nega unday deyapsan? Ay, yo'q, o'zim shunchaki. Sizni gumoningiz to'g'ri chiqdi. Jahonga shubha ochildi. Mamlakatdan chiqib ketmoqchi bo'ldi. Men bunga hayron bo'lmayman. Lekin biz uni chiqib ketishiga taqiq qo'yishimiz kerak. Uni uyini ham yaxshilab to'qilish kerak. Va qo'ng'iroqlar bo'layotganini tekshirib ko'rib, ekspertizaga ham berish kerak. Tamam. Hay. Unda ishga kirishay. Yaxshi. Ha, aytgancha. Besh yoning. Oy? Ketdim. Shahboz eshitsa bo'lsa xursand bo'ladi. Qayerda yuribdi-kin? Qo'ng'iroq qilaychi.
chi? Mayli. Hozir keladigan payti bo'lib qoldi. Bu yangilikni kelganda aytamiz. Nega qochmoqchi bo'lding? Nega qocharkanman? Men hech narsa qilmaganman. Faqat aybdorlar qochishi mumkin. Biz senda shubhalanib qoldik. Sen nega xalqaro aviareysga chipta olding? Shunchaki amerikalik do'stlarim bilan uchrashmoqchi edim. Boshqa sababi yo'q. Qaray, sen meni ishontirding. Ali, biz kamera yozuvlarini ko'rib chiqdik. Rostdan ham qizni o'limiga bular sababchi. Sherigi bilan bu o'sha tunda qizni o'zi bilan qolishini so'ragan. Keyin esa qiz bulardan qochaman deb basenga tushib ketgan. Basendan qizni olib chiqishganda esa afsuski uni joni uzilib bo'lgan. Keyin qizni matoga o'rab olib ketishgan. Zarah, shunday bo'lganmidi? Ha? Gapir. Bu tasodifan bo'ldi. Tasodifan, qasam ichaman. Hech narsa tasodifan bo'lmaydi. Men o'shanda mast edim. Xo'sh, keyin nima qilding? Malik ikkimiz qo'rqib ketdik. Qizni suvdan chiqarib olib, keyin nafas olmayotganini bilib, qochishni rejalashtirdik. Keyin esa uni o'rab, daraxtzorga borib tashladik. Sen nima? Gapir. Qizni o'ldirib, osongina qutulmoqchi bo'ldingmi? Ha? Bu abla. Mas bo'lsang, nimaga sen? Ha? Jasadni yashirding. Iflos. Osongina qutulaman deb o'yladingmi? Agar uni jasadini berkitmasak, qamalishdan qo'rqdim. Meni o'ylan bor. U yerga yetim hech kimi yo'q. Voy ablah. Yetim bo'lsa, u qizni o'ldirish kerakmi? Hech kimi bo'lmasa o'ldirish kerakmi, ablah? Qo'rqmadingmi? Unga rahmat kelmadimi? Serjant. Bu ablah topib ketinglar. Uxlamadingmi haliyam intizor? Seni kutayotgandim. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ranging oqarib ketibdi. Senda bir gapim bor edi. Intizor, nima bo'ldi? Yo'q, qizlarga bu narsa bo'ldimi? Yo'q. Ishingda bu narsa bo'ldimi yoki? Hammasi yaxshi. Xullas. Nega chaynalasan, intizor? Men homiladorman. Hazillashmayapsanmi? Yo'q. Hmm.
intizor. Men ota bo'lamanmi? Ha. Bu ağır cinayet. Şevket ortağı Mark hali topilmadı. Lekin inşallah onu hem tez orada topamız. Zarina'nın özü yaxşı kız. Endigine 18'ge tolgan idi. Yaş umru hazan buldu. Lekin men adalet karar topşigi şanımın. Menem. Ha, Ali, jasadni nima qilamiz? Jasadni nima? Biz o'zimiz ko'mamiz. Bizda bunaqa holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Rahmat sizga. Rahmat aytish shart emas. Men o'z vazifamni bajarayapman xolos. Mayli unda. Men ketishim kerak. Xo'p. Xo'p, ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'sh. Nima xo'sh? Yashiringan sirlar oshkor bo'laveradi. Qanaqa sir? Demak, Sardor aka bilan Feruzani bolalarining opalari bor-ku? Kim? Ha, Asal. Shu sizga yoqadi-ya? Nimaga jimsiz? Hayding? Sendan hech bir narsani yashirib bo'lmaydi. Juda udabronsan-a? Bilasizmi? Har bitta qadamingizni ko'zlaringizdan bilaman. Qani, bitta-bitta gapirib beringchi. Munosabatlar qanday? Munosabatlarimiz hozircha xuddi tinch okeanidek sokin oqyapti. Zo'r. Lekin bir narsani aytaman. Agar sen menda sezayotgan narsalaringni, ya'ni o'sha uddaburonligingni ishda ham qilganingda, sen allaqachon meni xo'jayinim bo'lgan bo'larding. Qanday? Ishingga mas'uliyat bilan qara. Yana ozgina gaplashaylik. Vaqt yo'q. To'g'ri. Sizning vaqtingiz Asal haqida o'ylashga bor. Lekin esa xodimingiz uchun yo'q. Bo'pti, ketdim. Kulmasdan ket. Kulmadim. Salom. Salom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Televizor ko'ryapsizlarmi? Mana bu senga. Tushunmadim, nima bu? Shokolad. Yegim kelyapti deganding-ku, esingda yo'qmi? Ikki qoldi yegim kelgandi. Kechir go'zalim. Ishim ko'payib, olib kelish yodimdan ko'tarilibdi. Xo'sh. Bizni toychoq nima qildi? Qiynab qo'ymadimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Qani, nima deyapti? Bu yoq kechi? Sog' bo'l. U hali kichkina. Ishlasa deyolmaydi-ku. Nima qildi kichkina bo'lsa? Biz o'g'lim bilan tilimizni yaxshi tushunamiz. Qani, to'xtatchi. Hey, nima qilyapsan? Yaxshi o'tiribsanmi? Nimalar deyapti? Biz o'g'limiz bilan o'zimizning sirimiz bor. Seni ishing bo'lmasin. Yaxshi o'tiring, xo'p? Xo'p. Bo'ldi. O'zing nima yeging kelyapti? Hech narsa. Hech narsa yegim kelmayapti. Banan, shokolad bor, qurt. Yeysanmi? Qurt yeyman. Qani bo'lmasam yur do'konga. Yur ketdik.
Sen bilan hozir do'konga chiqib, o'sha yerda nima yegin kelsa, o'shani olamiz, yur ketdik. Xo'p. Bu turaversin. Mayli. Havo ochilib qoldi, qani yura qol. Ha, mazza. Ali, mana shu bog'cha bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz bizga xabar berdingizmi? Xo'sh. Tushunarli. Bu Oysanami? Oysiga qo'ng'iroq qilsam telefoni o'chiq ekan. Shuning uchun sizlarga xabar berdim. Oysiga? Qizaloq, isming nima? Shahlo. Oying ismi nima? Rahima B. Oying kelmadilarmi? Yo'q, kelmadilar. Tushunarli. Amaki, bu sizga kim bo'ladi? Qo'shnim. Amaki, bu qizaloqni qarindoshlarinimi, ubu yaqinlarini uy manzillarimi, telefon raqamlarimi bormi? Dadasi bor. Ular alohida yashashadimi? Ha. Menga otasini uy manzilini ayta olasizmi? Chilonzor tumani 10-chi kvartal. Amaki, biz qizchani o'zimiz bilan olib ketamiz. Xo'p. Rahmat. Mana so'mkasi. Rahmat katta. Rahmat. Sog' bo'linglar. Yura qol. Yura qolasan. Ha. Ali, agar qizchani onasi topilmasa, bolani otasiga tashlab ketamizmi? Negina, qonun bo'yicha bola onadan keyin otada qoladi. Ko'ramiz. Qonuniy bo'lishi kerak. Qani, taqillating. Hozir. Hozir dedim-ku. Kelinglar, assalomu alaykum. Kimsizlar? Biz ichki ishlardanmiz. Rahmat aka. Ayolingiz bolani olishga bog'chaga bormabdi. Ular yo'qolib qolgani uchun keluvdik, izlab. Meni nima ishim bor? Tushunmadim. Ey, bolangizni onasi yo'qolgan, tushunyapsizmi? Unga siz endi mas'ulsiz. Meni sharoitim yo'q, bunga qara olmayman. Unda aroq hidi kelyapti. Siz ahvolingizdan ko'rinib turibdi. Qo'rqmang. Bolani davlat qaramog'iga o'tkazamiz. Sizda bir savolim bor. Oxirgi marta ayolingizni qachon ko'rgandingiz? Kecha kelgandi, pul so'radi. Yo'q degandim, baqir chaqir qilib ketdi. Tushunarli. Bechora ayol, bitta o'zi ham farzandiga qarasa, aliment ham to'lamas ekansiz. Qanaqa erkaksiz? Men ishlamayman hech qayerda. Alimentga esa pul yo'q. Lekin aroqqa topiladi, ha? Siz hech qayerga ketib qolmang. Hali siz bilan alohida gaplashamiz, ko'rsatmalaringiz kerak bo'ladi. Negina ketdik. Yura qol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kelinglar. Ali. Biz ichki ishlar bo'limidanmiz. Men leytenant Ali Eldorovich bo'laman. Keling, xo'sh xizmat. Rahima opa shu yerda ishlaydimi? Ha, shu yerda ishlaydilar.
Ular kechki keldilarmi? Kecha ertalab kelgandilar. Xo'jayindan qarz so'ragandi, bermadilar. Bolam kasal deb bahona qildi. Nega qidiryapsizlar? O'g'irlik qildi? Yo, o'g'irlik qilgani yo'q. Shunchaki Rahima opa yo'qolib qolibdi. Bog'chadan qizchasini olmagan ekan. Biz shu ish bilan shug'ullanayotgandik. Yaxshiyam unga pul bermayapmiz. Pullar bilan yo'qolib qolar ekan. Ular bugun ishga kelmadilarmi? Yo'q. Mayli, agar kelib qolsalar, darrov bizga xabar berarsiz. Xo'pmi? Xo'p. Ular bahona qilmaganlar. Rahima opaning qizi rostdan ham kasal. Davolatchiga pul so'ragan bo'lsalar kerak. Bilasiz, tirikchilik o'zini bo'ynida. Albatta oson emas. Aytgancha, ular qanaqadir begona kishi bilan ko'rishmadimi yoki yoniga kimdir kelmadimi? Kecha yoniga bir begona erkak kelgandi. Xo'sh, qanaqadir konvertda pul berdi. Ular qayerda ko'rishdi? Yo'lning narigi betida. Siz aytingchi, u erkak avval ham tez-tez kelib turarmidi? Yo'q, ko'rmaganman. Negina? Tushunarli. Tezda tashqaridagi kamera yozuvlarini tekshirish kerak. Rahmat sizga. Mabodo biror yangilik bo'lsa bizga xabar berarsiz. Aha, xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Xayr, sog' bo'linglar. Negin? Labbay. Ish bo'yicha dalillarni topdinglarmi? Kuzatuv kameralarini ham ko'rdinglarmi? Ha, qidiryapmiz mana. Yaxshi, tezroq faqat, xo'p. Ha, xo'p. A, o'rtoq boshliq, siz bugun Sevaraning uyida bo'ladigan ziyofatga borasizmi? Bilasan-ku, men bunaqa ziyofatlarni unchalik xushlamayman. Endi har holda o'sha yerga asalam boradi. Unga sherik bo'lsangiz yaxshi bo'larmidi deyman-da. Tushunmadim. Bu nima deganing? Ha? Siz buni Asalga aytishingiz kerak deganim. Demak, men Asalga aytishim kerak, to'g'rimi? Ha? Xo'p. Qancha vaqt aytishim kerak? 3 kunda. Cho'zishdan nima foyda? Bu masalani 3 kunda hal qilish kerak. Garo o'ynaymiz bu kechki ovqatdan. To'g'ri aytasan, Negina. 3 kunda aytishim kerak. Bu narsani cho'zib nima qilaman, ha? Garo ham o'ynaymiz. Kechki ovqat mendan senga, to'g'rimi? Ha? Sen meni majbur qilayotganingni bilasanmi? Gapirishga? Bu shaxsiy munosabat. Qolaversa men seni xo'jayiningman. Bilaman, rahbarimsiz. Lekin faqat ishda rahbarimsiz. Negina? Aynan mana shu ish. Bizni hozir ishlarimiz ko'pligida kerak emas. Tushunyapsanmi? Ortiqcha bu. Men ham nima deyapman? Ishlash kerak, ishlarimiz ko'p deyapman-ku. Mana ishlayapman. Ishlayapman. Ishimiz ko'pmiş. O'zi asalni sevadi-ku. Xo'sh, Shirin, mana bu tomonga gullarni chizasan. Mana bu tomonga quyosh. Qani? Bo'la qol. Mana bu kim? Bu siz, bu men, bu oyim, bu Akbarjon. Bu yerda qushlar. Hammasidan hamchi, Akbarjon yaxshi o'xshab. Rahmat. Chiroyli chiqibdi. Nima? Sizlarcha o'xshamabsizlar. Mana, meni faqat soqolim o'xshabdi. Nega quyonlar o'xshamabdi? O'xshagan. Bu nima? Qo'ziqorinmi? Yo'q, olma. Hozir Firuza kelib qoladi. Bu rasmni ko'rsa, rosa xursand bo'lib ketadi. Ha, albatta. Qora qalam ko'p ishlatmagin-da. Qorashim kiyadilar-ku, qorashimlarga moslab bo'yadim. La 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 na na. Mina rasmim hammadan zo'r chiqadi. La la la.
Alo. Alo. Assalomu alaykum Sardar aka. Yaxshimisiz? Eshitaman Xadicha. Nega qo'ng'iroq qilyapsan? Men siz bilan xayrlashmoqchiman. Orani chiqmoqchiman. Tushunmadim. Men ketyapman. Bir umrga. Yaxshi. Sen uchun xursandman. Ana endi to'g'ri qaror qabul qilding. Albatta Sardar aka. O'zingizni ehtiyot qiling. Mayli. Yomg'ir yog'ib, gul bo'ldi savorim, sog'inch to'la. Xo'sh. Tayyor bo'ldimi? Ha, mana ko'ramizmi? Mana. Qoyil.